Homiladorlik bu ayol hayotidagi o'ziga xos davr bo'lib, u quvonch olib kelishi kerak. Biroq ba'zan bu davrda xavfli belgilar paydo bo'lishi mumkin. Ular jiddiy asoratlarga ishora qilishi mumkin. Agar homilador ayolda ko'rish qobiliyatining pasayishi, qo'l, yuz yoki oyoqlarining ishishi, kuchli bosh og'rig'i, kuchli ko'ngil aynishi va qayt qilish, qorin og'rig'i, qon ketishi yoki bolaning harakatlari sezilarli darajada kamayishi kuzatilsa, imkon qadar tezroq shifokorga murojaat qilish kerak. Buni homilador ayolning o'zi yoki uning yaqinlari amalga oshirishi mumkin. Har doim mutaxassisdan maslahat olish va hammasi joyida ekanligiga ishonch hosil qilgan ma'qul. Kutib o'tirmang, oilaviy shifokoringizga, patronaj hamshirasiga qo'ng'iroq qiling yoki tez yordam chaqiring. Bizning vazifamiz har bir ayol va uning yaqinlarini xavfli belgilarni bilishi va bunday holatlarda qanday harakat qilish kerakligini anglab yetishlariga erishishdir. Biz zarur va o'z vaqtidagi yordamni ko'rsatish uchun doimo yoningizdamiz. Ular to'g'ri yo'l tutishdi, chunki o'z vaqtida ko'rsatilgan yordam ayolning ham, bolaning ham hayoti va salomatligini saqlab qoladi. Xavfli belgilarni bilish bo'lajak onaning va uning chaqalog'ining sog'lig'i hamda hayotini asrab qolishga yordam beradi. Ayol, uning yaqinlari va tibbiyot xodimlari hamjihatlikda harakat qilganda bu sog'liqni va hayotni saqlab qolishga xizmat qiladi.